Salam, salam barchaga. Assalomu alaykum azizlar. Assalomu alaykum qoraqo'zlar. Omad shou teleoyinining ashaddiy muxlislari. Omonmisiz, bormisiz? Sizlar bilan yana meni yurtim telekanalda Omad shou teleoyinining 217-ko'rsatuvida didor ko'rishganimizdan xursandmiz. Va bugungi dasturimizni boshlaymiz. O'yin ishtirokchilariga omad. Bugun ham o'yin ishtirokchilariga ajoyib yutuqlar nasib etadi. Xo'p, 6 nafar vatandoshimiz sahna ortida katta hayajonda. Omad shouni muxlislari kundan-kun ko'paymoqda. Shouda ishtirok etish uchun qanday yo'l tutishingiz haqida yana bir bor eslatma. Homiylarimiz tomonidan ishlab chiqarilgan mahsulotlarni xarid qilasiz. Quti qadoq ustidagi stikerni o'chirasiz. Elektron 00 qisqa raqamiga SMS jo'natasiz. Omadingiz kelsa, nasib etsa, mana shu sahnada albatta didor ko'rishamiz. Hamma hammangizga, butun o'zbekim xalqiga mana shu yerga kelish nasib etsin deb chin dildan niyat qilaman. Homiylar haqida ma'lumot. Ko'rsatuv bosh homiysi LC savdo belgisi. LC savdo belgisi ostida ishlab chiqarilgan mahsulotlar bilan sizlarni tanishtiramiz. Demak, LC salqin choylari, LC ichimliklari, LC saqichlari, LC qahvalari, LC suxariklari, LC o'zimizdagi ko'k va qora choylari. LC sovunlari, LC soqol olish ustaralari, LC tish yuvish vositalari, LC kir yuvish kukunlari, LC qand olat mahsulotlari, LC chirilliklari, LC qurtlari va LC pistalari, LC mojito. Omad shou teleoyinida navbatdagi homiyimiz bu hammamiz yaxshi bilamiz. Jesco savdo belgisi mahsulotlari. Demak, Jesco sharbatlari, Jesco testerlari degan lapshalari, Jesco mineral gazlangan gazsiz Jesco'dan energiya ta'mli ichimliklari, Jesco shokoladlari, Jesco vaflilari, har xil turda 100 grammli, 200 grammli mayda vafli, Jesco qandolat mahsulotlari, Jesco pechenyelari, Jesco konfetlari, Jesco'dan makaron mahsulotlar, Jesco savdo belgisiga ham alohida olqishlaringiz. Mahsulotlarimizni ayrimlarda bittadan, ayrimlarda ikkitadan stiker mavjud. Va bizda yana homiy Narsat va G+ meva va nektarlari yuqori sifatda ishlab chiqarilgan, dunyoning mashhur brendlari bilan bemalol tenglasha oladigan ajoyib ichimlik, meva va nektar. Narsat va G+ ga ham alohida olqishlaringiz azizlar. Azizlar, biz aksiya e'lon qilganmiz, xabaringiz bor. 1-yanvardan 29-yanvarga qadar bir oylik oraliqda 400 tadan ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlarimiz orasida yagona g'olib random dastur orqali aniqlanadi va biz bu g'olibimizga Tracker avtomobili topshiramiz. Azizlar, diqqatimizni barabanga qaratamiz. Barabanda, demak, eng kam pul yutug'imiz 90 million. Bugungi dasturimizda ayrim sabablarga ko'ra avtomobillar qatnashmaydi. Faqat 90 million yutib olishlari mumkin. 90 million plus tilla, 90 million plus quti, ya'ni sovg'a va shu bilan birga 3ta 90 million qancha bo'ladi? 270 million ham qo'lga kiritishlari mumkin. Bu o'sha 3ta Damas o'rniga 270 million pul yutug'i qo'yilgan. Shu kungacha 1337 ta avtomobil o'z egalariga yetib bordi, topshirdik. Ayrim savollarga ko'ra, bugungi va keyingi dasturlarimizda pul yutuqlari yurtdoshlarimizga taqdim etiladi. Bu kichkina pul emas, 90 millionga ham bemalol avtomobil xarid qilsa bo'ladi. Lekin tez orada yana biz avtomobillarga qaytamiz. Azizlar, demak, qo'limda yo'lak 270 million. Bu yo'lak qaysi uchlikda o'ynaladi? Birinchi uchlikdami? İkinci uchlikdami? Hozir aniqlab olamiz. Sahnaga bugungi dasturimizga yetib kelgan 6 nafar omadli yurtdoshimizni hammalarini taklif qilamiz. Marhamat. Mana ular. Kelinglar. Assalomu alaykum. Olqishlab turamiz azizlar. Demak, azizlar, mana 6 nafar yurtdoshimiz O'zbekistonimizning har xil nuqtalaridan men birinchi uchlikdagi birinchi ishtirokchini taklif qilaman. Keling, Jaloliddin, adashmasam. Assalomu alaykum. Xormi, Vodiydan. Vodiydan. Qancha?
270 milyon. Mana 270 milyon. Mana şu pul yutuğu yo'lagi. Birinchi uchlikda o'ynaladimi? İkinci uchlikdami? Hozir aniqlaymiz. Siz taklif qilamiz. Hamma rozimi? Rozi. Bo'ladimi? Jaloliddin. Demek bu kichkina baraman bunu sekir aylantiraz, qattiq aylantira olmaydi. Hozir ko'ramiz, aniqlaymiz. 270 milyon pul yutuğu birinchi uchlikda o'ynaladimi? Yoki ikkinchi uchlikdami? Marhamat. Demek, azizler, dikkatimizni maxsus baravanga qaratamiz. Ko'ramiz. 270 milyon pul yutug'i birinchi uchlikda o'ynaladimi yoki ikkinchi uchlikdami? Nima bo'lgan taqdirda ham bugun 270 milyon g'olibi aniqlanadi. Demek, qoyal birinchi uchlik. Ha, bu yigit o'ziga o'zi to'g'irlab shekilli, ha. Yaxshi, Jaloliddin kuzatib qo'yamiz. Joyingizga kelasiz bo'ladi. Hamma ishtirokchilarga katta rahmat. Sizlarni taklif qilamiz, kuzatib qo'yamiz. Bir necha daqiqadan so'ng bitta-bitta suhbatlashib yaqindan tanishamiz. Demak, azizlar, mana vada-vada. Qo'limdagi yo'lak 270 milyon. Voy, bu qancha bo'ladi? Bir qop bo'lsa kerak. 270 milyon pul yutug'i yo'lagi. Demak, birinchi uchlikka joylashtiramiz. Marhamat. Qonun qoida bilan sizlarni yaqindan tanishtiraman. Birinchi uchlikda 270 milyon pul yutuğu o'ynaladi. Agar g'olib topilmasa, yo'lak ikkinchi uchlikka o'tadi. Agar unda ham g'olib topilmasa, ya'ni 270 milyon pul yutuğu egasi aniqlanmasa, unda 6 nafar ishtirokchimizni dastur so'ngida maxsus chempionatga taklif qilamiz. Mana shu maydonda omadlarni sinashadi va bugun albatta kimgadir 270 milyon nasib etadi. Bu faqat omad shou televizionida. Bo'ladimi? Tayyormi hamma? Chaqiraymi? Bo'ldi. Demak, birinchi uchlik, birinchi ishtirokchi Jaloliddin Turdialiyev, Namangan, Mingbuloq. Marhamat. Keling. Assalomu alaykum. Salom. Qani endi o'zingiz haqingizda gapiring. Men Namangan viloyati Mingbuloq tumanidan. Mingbuloq qayerda joylashgan u? To'raqo'rg'ondan kelgan. Ha, To'raqo'rg'ondan o'tadi. To'raqo'rg'ondan o'tgan. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Demak, chiroyli joylar. O'tgan safar qo'ng'iroq qildim. Gaplashdik. Gaplashdik. Nima bo'ldi? Xursandchilik boshlandi. Hamma bildi. Hamma bildi. Kasbingiz nima? Kasbim usta, mashina ustasiman. Mashina tuzatasiz. Mashina bor. Mashina bor. Uyda bor. Ha? Uyda bor dedim. Uyda bor, nima? Nexia bor. Ha, bo'ldi, Nexia bor ekan, 90 million. Yaxshi bo'ladi. Qarshilik yo'qmi? Yo'q, yaxshi. Bo'ladimi? Yaxshi emas. Zo'r. 90 million, o'rtoqlar, 90 million. Keling. Xo'p, Jaloliddin, endi random dasturni ishga tushiramiz, boshlang. Bir hafta mobaynida bittadan ko'p esimiz jo'natgan yurtdoshlar orasida hozir aniqlanadi g'olibimiz. Diqqatimizni, demak, monitorga qaratamiz, ko'ramiz. Qaysi manzildan, qaysi viloyatdan mehmon keladi bizga? Ayting, 90 kodi bilan. 90 kodi bilan 474 31 10. Bog'lanishga harakat qilamiz. 90 kodi bilan 474 31 10. Chaqirilayotgan abonent apparati o'chirilgan. Xo'p. Xabardorsi bo'lishi mumkin, endi telefon o'chuv bo'lishi mumkin yoki nima deydi haligi quvvat tugagan bo'lishi mumkin. 90 kodi bilan 474 31 10 abonentini chin dildan tabriklaymiz. Kelasi hafta nasib etsa diydor ko'rishamiz. Kimlar keldi vodiydan, Namangandan? Otamlar kelishgan, dadam, ayamlar, do'stlarim kelishgan. Ana. Assalomu alaykum. Namangandan kelgan mehmonlarga qarsi edi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Voy, voy, nimani ko'tarib keldingiz Botirxonga? Endi mana shu mukofot dedim. Nima bu? Nimagan narsalarni olib keldik-da. Qashqaldoq degan narsa bor, churra degan narsa bor, bedana degan narsa bor, ha, baliq bor, o'rdak bor. Mana shunday narsalarni ko'tarib keldik. Va immunitetni ko'taradigan. Ko'taradi, birinchidan. Keyin tushirmaydi. Sog'lomlikni joyiga keltiradi. Yashang. Siz kim bo'lasiz? Men dedalarman, otalarman. Otalari. Nechta farzand? 10 ta xolos. Yo'q. 6 ta qizim bor, 4 ta o'g'lim. 6 ta qiz, 4 ta o'g'il. Baraka toping, gap bo'lsin. Bizga shunaqa nima deydi? Juda kamdan kam kelishadi-da, shunaqa
serfarzand insanlar. Sizga alohida sovg'amiz bor, ruxsat bersangiz. Rahmat, rahmat, rahmat. Ha, Zuhraxonni. Hozircha nevaralar, chevaralar. Nechta nevara? 77 ta bo'ldi xolos. Nima? To'xtaydi. 10 ta farzand. 77 ta o'g'il. 77 ta nevara? Ha, 35 tasi o'g'il. Davara, avara, chavara ham bor. Yok hazırca yok hazır. Bu da kalırsa. Hazır buladı elbette. Peki 77 de ne var hani hamasın tanıyız. Evet. İsim bilsin. Hep tanımayı buladı buladı. Hamasın. Şuna kadar baklayayım karayla. Baktı bu. Bu ne için çıkar sandıyız? Bu hazır. Nevere bu. Ha? Nevere. Mene dedeler be de oturup. Mene dedeler. Ya koyun. Mene dedeler. Ya koyun. Siz demek dede bularken siz de ha? Dede bulardı. Ha. Didom deydi ha? Doğru mu? Nevere buladı. Ota deydi. Umriz uzak olsun. Ne metiliyimiz? Bunga şimdi bugün bitti. Hatta baktılarımız üçele makinenim alalımız Kuda Kalası. Üçte yutu galiba. 270 milyon. 270 milyon. Kuda Kalası. O yüzden böyle bir resmi 270 milyon ne? O yüzden 77'de ne var ki bu resmi? Böyle vereme hamasi gem gerek olsa. Böyle. Soğuk'a, Zuhraxon. Kuda Kalası'nlar getkisin hamamızı. İlahi. Kelin. Rahmat. Bunu uylantırdınız mı? Ha bunun bitti balası var hazır. Yok ya. İlham sizi yokşap 10 de farzan birsin bunu ya. Daha birsin. 70'de 80 tane navaralı birsin. Rahmat. Sağ olun. Jüdyem olmaklı ve jüdyem vakti insanı gelsin. Ben dua koylarız hani. Hoş da odam. Bir yerde bana yakınlı, otağını, cigerli. Kama kollap kuatlap durdu. Omat. Rahmat. Sağ olun. Güzel kılamız. Kengi iştirakçımız. Omat Show Tel Oyunu sahnesine taklif kılamız. Arislanbay Turimbetov. Karakalpakistan, Nukus. Marhamat. Yes, assalamu alaikum. Aslan iki kalis. Yaxshi shukr. Kayfiyat? Yaxshi shukr. Qoraqalpog'istonda. Qoraqalpog'istonda. Nukusda. Nukusda. Nukus qalasi. Qalasidan. Kasbis. Ağaç bazarda istiyman. Gurish. Qaysi bazarda? Ağaç bazarda, ağaç. A Nukusda. Nukusda. Bozorda. Ha. Ha, yük tushuruvchi bo'lib ishlaysiz. Qarshi yilda mana nechta jo'natdingiz? Endi qanday yetdim Allohga. Sharoitga qarab. Anchadan beri muxlissiz. Biz Qoraqalpog'istonga juda ko'p qatnadik, bilasizmi? Bilaman. Qoraqalpog'istonda juda mashhurmiz. Nukusda ham muxlislarimiz ko'p, g'oliblarimiz ko'p, juda ko'p avtomobillar berilgan, juda ko'p yutuqlar nasib etgan. Bugun sizga kamida 90 million bor. Bo'ladimi? Keling. Hozir endi programmasini ishga tushiramiz. Endi azgina hayajon bor. Sizdan keyin keng ko'rsatuvga keladigan o'yin ishtirokchilarini aniqlab beramiz. 10 tadan ko'p jo'natgan yurtdoshlar orasida, xo'p? Shuni bosing. Ana. Nukusdagi havo qanaqa? Havo jilli, jilli. Qor bormi? Qor yo'q. Qor yo'qmi? Quyosh bormi? Quyosh bor. Bizda quyosh ham bor, qor ham bor. Qor ham bor, ko'rdik, ha. Diqqatimizni monitorga qaratamiz, azizlar. Demak, 91 kodi bilan 147 73 78 10'dan ko'p ismimiz jo'natgan yurtdoshlar orasida aniqlaymiz. Alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Yaxshi o'tiribsiz bayramlar bilan? Rahmat, kim bu? Tuzumisiz? Uydagilar yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Tanimadingizmi? Yo'q. Botirxonmi? Imom Xo'jayev, omad shuda. Ha! Mana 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 qarsayla qarsayla eshitasizmi? Qarsayla bo'lsin. Qayerdansizlar? Farg'ona viloyati Dang'ara tumanidanman. Farg'ona Dang'ara, ismingiz kim? Mana sizga omad kulib boqdi. Voy, rahmat, rahmat. Kelasi hafta ko'rishamiz, xo'p? Qarsayla bo'lsin mana Farg'ona. Farg'onada bayram boshlandi mana. Qanaqa muxlislarimiz bor? Nima gap Qoraqalpog'istonda? Gap ko'p. Jenesbek barmi? Maksed barmi? Bor, bor. Tanimaysiz? Tanimayman. Ulardan ham mashhur bor, bilasizmi kim? Kim? Men. Men. Kimlar keldi? Qani? Akam keldi. Qaynatam keldi.
Kaynata? Aa. Ne gildiler? Razıt gibi mi? Yok. Hazır ben bilemem. Ne mi ki geldiler? Hop, Karakalpakistan'dan ki gelmeyi kibarlaki karşıyla burası. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Kim bu nasıl? Balan papası olamam. Balan papası? Kaç balan papası? Akesi, akesi, akesi. Akesi? Ataş balaman. Sizi farzandınız mı? Ava, ava. Ha, bana ota akı değil de. Üçüncü balan bu. Kim bu? Arslanbek degen balan. Arslanbek, sizin üçüncü farzandınız. Ne işte farzan? Jeti. Jeti de. Üçte kop getirsiniz. Durdu, on ta. On oğul. Ne işte oğul, ne işte kız? Beş oğul, yedi kız. Beş oğul, iki de kız. Bula kimle? Kaynatası o annem. Kaynatası o. Balan. Ne bir kaynata bulan? Ne mi geldi le bula? Bu kim buladı? Kıyo bulan buladı. Kıyo bulan emez, oğlum di. Oğlum buladı. Ya, oğlum di. Ha. Yakşı bir kıyo biz? Yakşı. Yakşı bulmaz hiç kıyamaz, siz doğru mu? Yakşı bulan için geldiniz de, doğru mu? Ola. Niyet, niyet, yapmayın. Yakşı. Yakşı yutkulu çıksın ha? Ahmet. Ahmet, sol yardımdan yakın. Karsın, rahmet. Sizge barça Karakalpakistan'da cigarlı fakat o maddeler işte. Rahmet. Sağ olun. Şükürsüz. O barça o tel oynadı davetlik iştirakçımız. Birinci üçlük, üçüncü iştirakçı. Muhabbat Khan Eşaliyeva. Kaşkadaryo Yakkabog. Merhamet. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Yapayım. Eşali ve Muhabbat, Kaşkadaryo, Yakkabog tumanidan mı? Kasbiz, nima ish bilan shug'ullanasiz? Uyda kasb. Uyda o'tirasiz. Yakkabog qayerda? Sharq Yulduzdan. Men yaxshi bilaman u yerlarni. Kaşkadaryo, mana mashq emas Kaşkadaryoni aybi. Mana mashq Kaşkadaryoni aybi. Omad kuni bo'ldi, juda ham xursandmiz. Qarsagilar, tabriklaymiz. Keling. Muhabbat xon. Uşa günü kongrak yanında bir şey olmadı ise Batır kalmadı bir atım ben, basayım. Hafta mobilinde 10 tadan kub isimiz yönetken yurdaşların istanıklıyımız. Hop, 91 kodu bilen 140 16 63. Alo. Alo. Hoş geldin. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Yakşı mısınız? Yakşı oturursunuz, tuzun musunuz? Rahmet. Tanıdınız mı beni? Yakşı. Tanıdınız mı? Batırhan mısın? Batırhan, Batırhan, Batırhan. Cüvan Özden, Cüvan Özden. Ömür oldu zaaf. Bu bilen, bana, bana, bana. Kayırdansız. Farhane bu ayda. İsminiz kim? Eşit yapın, Hamide Han ismim. Hamide Han, Hamide Han. Ha, ha. Ançıdan beri bu kulis misiniz? Elbette de, elbette. Ahmet, Melaş'ı başlangıcından beri bu kulisimiz. Sizge Ahmet kulü boğdu, Kuda Kolesi. Kelas hafta, kelas hafta görüşeceğimiz. Kuda Kolesi, Kuda Kolesi. Karsın gidi. Sağ olayım. Farhane'den, bu ayda'dan bana oyun iştirak sanıklandı, Cüdeyen kursamız. Gel buluşun kulimiz. Kimle geldi Kaşkadaryo'dan? Ben bilan xo'jayinim, qaynatam, Yakkabog'dan. Qaynakalarim, xolam, ukam, onam. Assalomu alaykum. Qashqadaryo'dan kelgan mehmonlarga ham qarsanglar bo'lsin. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Kim bo'lasiz? Men qaynatasi bo'laman hozirki. Mana. Keliningiz. Kelinim. Kelinga omad kulib boqdi. Juda ham xursandmiz. Rahmat. Nechinchi keliningiz? Birinchi. Sotdi keliningiz. Ha. Vakti kelin izi. Çiçüverlerinde deneydi, deneydi, tükendi, boş. Yaşı kelin mi? Zor, zor, yaşı. Yaman kelin kemiydi bana. Kaynanı kaynatasının doğusunu olgan adam kelin. Yaşı, yaşı. Ne işte kelinle de? Bir işte kelin vardı. Ha. Şundan? Bir işte oğul. Bir işte oğul, iki de kızım var. Yedi de farzan. Yedi. Ana, ne var öyle ne işte? 15 tane vara var, bir de çi vara var. Ana, sağ olun. Kelin'e ne mi niyet bugün, Kuda Kolesi? Şu amatını bilsin. İlahim. Mabada. 90 milyon ne? Kim böyledi? Özleri mi ya öziz mi? Ya özleri ya. Özleri. Ruhlarım kolay. Kanalı patça kegen mi la? Bana. Ya selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ne işte böldü balıcakı? Turt da. Turt da. 90 milyonu turgu bulsa, genci pişer ki.
bo'ldi, o'zingizga buyursin. Yangamizga bugun zo'r yutuqni chiqsin, xudo xolisa. Xursand bo'lib keting. Kamida, jib bo'lmaganda 90 million. Bu kichkina yutuq emas. Kuzatib qo'yamiz. Omad Show teleoyini meni yurtim telekanalda 217 ko'rsatuv aytsizlar. Diqqatimizni barabanga qaratamiz. Bugun eng kam pul yutug'imiz 90 million. Eng ko'p pul yutug'imiz 270 million. Undan tashqari 90 million plus tilla, 90 million plus quti yo'laklarimiz bor. Sizlar hammangiz shunga rozisizlar. Endi bu ayrim sabablarga ko'ra shunaqa bo'lib turibdi va biz tez kunda avtomobillarga albatta yana qaytamiz. Hamma rozimi? Hozir oringlarda 3 ishtirokchimiz orasida eng ko'p hafta mobaynida SMS jo'natgan yurtdoshimizni aniqlaymiz. Marhamat, diqqatimizni. Demak, monitorga qaratamiz. Bu birinchi ishtirokchi 95-95 abonenti 112-ti. Keling, voy bu, kun qahramoni bo'lib ketdi bu yigit. Kechirasiz. Bu raqam sizningimi 95-95? O'zingizniki. O'zingiz nomingizda. Kelin nomida emas. O'shaning uchun o'zingiz chiqdingiz. Agar birov nomida bo'lganda, o'sha odam chiqqan bo'lardi. Xo'p, azizlar, ko'rsatuv qonun qoidasiga binoan 3 ishtirokchimizdan eng ko'p ismini jo'natgan ishtirokchi aniqlanadi va biz ularni maydonga taklif qilamiz, 3 imkoniyat beramiz. To'pni savatga tushiradilar. Agar 3 imkoniyatdan 2 imkoniyatda to'p savatga tushsa 270 million Namanganga ketadi. Uydir repetitsiya bo'ldimi? To'g'risi. Ha? Uchamicha bo'ldi. Yo, qopni uchiraman deb qovun chirib qo'ymasiz bo'ldi. Qani keling, qarsanglar bo'lsin. Hayajonli lahzalar aytsizlar, va'da. Mana to'p, mana qahramonimiz Jaloliddin. 3 imkoniyat. 3 imkoniyatdan 2-tasi to'p savatga tushsa bo'ldi. 270 million ukamizga nasib etadi, Namanganga olib ketadilar. Barabandan 270 million yutug'i olib tashlanadi va qolgan ishtirokchilarimizga boshqa yutuqlar nasib etadi. Tayyormisiz? Tayyorman. Hamma tayyormi? Qarsanglar, marhamat, Jaloliddin. Vay! Biroz, yaxshi. Yomon emas, hali ikkita bor imkoniyat. Ha, Jaloliddin. Vay, Jaloliddin. Azgina qoldi, yana bitta. Oxirgi imkoniyat. Ana! Ye, qo'yil. Boshlasgina, trenirovka qo'yilaman, sen bo'larkan, ha? Ha. Endi ko'rdinglar, mana omad 3 imkoniyatdan bitta imkoniyatda to'p savatga tushdi. Afsus, 270 million barabanda qoladigan bo'ldi. Jaloliddin taklif qilib, hali bor imkoniyat bor. Qarsanglar. Azizlar, o'yinimiz ishtirokchilarini qanday yutuqlar kutyapti? Diqqatimizni barabanga qaratamiz. Men yutuqlar haqida ma'lumot e'lon qilaman. Demak, ikkita yo'lagimizda 90 million plus quti yo'lagi. 5 yo'lagimizda 90 million plus tilla. 5 gramli. Va 32 yo'lagimizda 90 million pul yutug'i. Va bitta yo'lagimizda 270 million pul yutug'i. Xullas, imkoniyat hammangizda bor, hammangizga omad. Qonun qoidadan xabaringiz bor. Hamma rozimi? Shikoyat, talab, taklif yo'qmi? Boshlaymizmi? Jaloliddin, marhamat. Aylantiring. Yaxshilab. Ana. Arslonboy Turimbetov, Qoraqalpog'iston, Nukus. Birinchi imkoniyat. Anchadan beri muxlissiz. Ha. Necha yil bo'ldi? 4 yil bo'lmasdi. 4 yil bo'lib qoldi. Ha. Nima mahsulotlar jo'natardingiz? Shuska, bog'li, shuska pishini. Zotlar tibiyot. Nechta jo'natardingiz? 10 ta, 15 ta. Har kuni. Ha. Sharoitga qarab. Yaxshi. Demak, birinchi imkoniyatingizga 90 million. 90 million. Oy. Jesco'dan 90 million pul yutug'i yo'lagi. Barabandan chiqib ketadi va bizda 90 million plus quti yo'lagi ikkita bo'ladi. Marhamat, aylantiramiz. Ana.
Muhabbatxon Inshaliyeva, Qashqadaryo, Yakkabog'. Muhabbatxon, siz nimani jo'natardingiz? Kofesidan, Kentisko lapshalardan, soqchalardan ko'p jo'natdim. Siz ham aytishdan beri muxlissiz. 3 yildan beri muxlis. Ko'ramiz. Demak, birinchi imkoniyatingizga ana 90 million plus tillar. 5 gramli tillar. Demak, 90 million plus 5 gramli tillar tushdi. Nima qilamiz? Davom ettiramiz. Xo'p, yo'lingizni alishtiramiz. Marhamat. Nash Saat savdo belgisidan 90 million plus tillar yo'lagi barabandan chiqib ketadi. Bizda 90 million pul yutug'i yo'lagi yana bitta ko'paydi. Marhamat. Yaxshilab aylantiring. Qani. Janobiddin Turdaliyev, Namangan, Mingbuloq. Birinchi imkoniyat. Demak, nimani jo'natardingiz? Ko'proq Jesko mahsulotlaridan, Jesko vaflilari, Jesko pechenyelari. Yaxshi. Birinchi imkoniyat 90 million. Xo'sh. O'ynaymiz. G plus savdo belgisidan 90 million pul yutug'i. Ishtirokchilarimizda azizlar, 3tadan imkoniyat, hozir 1tadan imkoniyat ketdi. Yana 2tadan imkoniyat bor. Davom etamiz, marhamat. Qoraqalpog'istonga tusharmidi, hozir 270 million. Ha? Arslanbay Turimbetov. Shunaqa qilib oddiy ishchimanda. Ha. Yaxshi. Farzandlardan nechta? 3. 3ta. Nechta o'g'il? Bir o'g'il, 2 qiz. Bir o'g'il, 2ta qiz. Rohatini ko'ring. 270 millionga yaqinlashyapti o'rtoqlar. Vau! Voy dani. Aylanay ishtirog'im deyu. 90 million. O'ynaysiz. Oxirgacha. Oxirgacha. Demak, 90 million Nasdaq savdo belgisidan 90 million plus 5 gramli tilla yo'lagi yana bitta ko'paymoqda. Davom etamiz. Arslanboy, marhamat. Muhabbatxon, siz kim bilan maslahat qildingiz hozir? Uydagilar bilanmi? Nima deyshti? O'yin oxirigacha deyshtimi? Bo'ldi, yaxshi. Demak, yana adashmasam, yo'q. 90 million. 90 million plus tilla deb o'xshidim. Yana 90 million ekan. O'yin. O'yin. 90 million plus 5 gram tilla yo'lagi 3ta bo'ldi. Marhamat. Jaloliddin Turdaliyev, 2-chi imkoniyat. Ha? Demak, ustasiz. Usta. Avtomobillarni tuzatasizlarmi? Qanaqa usta? Karburatormi yo? Xadovoychi. Xadovoychi. Yaxshi. Qanaqa avtomobillar? Hamma mashina. Yengil avtomobillar? Yaxshi. Xo'p, ko'ramiz. Demak, 2-chi imkoniyat. 90 million. O'ynaymiz oxirigacha. Yo'lak alishtiriladi, Zuhraxonni taklif qilamiz. Rahmat. Azizlar, hayajonli lahzalar, ishtirokchilarimizning hammalarining so'nggi imkoniyatlari. Marhamat. Arslanbay Turimbetov, Qoraqalpog'iston, Nukus qalasi. Xo'p, qarsanglar, demak 90 million. Bugun sizga hozircha 90 million naqd. Agar 270 million g'olib topilmasa, basketbol to'pi orqali chempionat o'tkazamiz. Balkim 270 million sizni u yerda kutayotgandir. Hozircha 90 million. Bo'ladimi? Bo'ladi. Qarsanglar, yuring, qani, Qoraqalpog'istondan kelganlarni.
sahnaga Zuhraxonni taklif qilamiz. Jesco savdo belgisidan sizga 90 million pul yutug'i. Qarsagilar! Vay. Ana. 90 million! Gapir. Qalapastan dağlarına bəndə salam yollayman ağayın tutsanlarga. Nesi kuvatlap kuvatlap oturgan, tilekleşip oturgan, yora yoldaşlarıma, so, ağaylarım, bəyən nesi Qalapastanda bu vatan, həmmi jaqqa selam yollaymış, həmmi sen, men tanıqanlarga, bəyən. Sağ olun. Şunda yıllık, həmmi jettize versin, ama çoğa, sizden çıksın, jibir oturallarga. Həmmi geçiksin, ha? Həmmi geçiksin. Həmmi. 90 milyon, mana. Va soğala. Sizlar xayrlaşamız, barabanla aylantırasın. Ahmet'in size. Yaşılam. Arslan Bey, hayır. Muhabbat Khan, kili. Qashqadaryo, Yakkabog, Muhabbat Khan, Eshaliyeva. 90 milyon plus 5 gram litreden vazgeçtiler. Koramız, doğru kıldılar mı yok ki not doğru mu? Görmeyin. Belki 270 milyon şu an. Demek, üçüncü imkaniyetiniz ki... 270 milyon yakınlaş yaptı. Barbar 90 milyon eke. 90 milyon. Gelin. Kanı, Qashqadaryo. Geliyle. Narsat savdo belgisidan 90 milyon pul yutug'i muborak bo'lsin. Gapiring. Salomlar, tabriklar. Men tanigan ekaboqliklarga, shaxsabchilarga hammasi alangalik salom aytaman. Saksonga kirgan qariyam bor, men duo qilib turibdi, shu kim salom aytaman. Sog'ayib ketsinlar. 90 milyon. Qabul qolas. Va sovg'alar. Narsat va Elsida. Sog' bo'ling. Barabanni aylantirasiz. Yaxshilab aylantiring. Muborakbod aytamiz. Yaxshi kunlarga xizmat qilsin. Sog' bo'ling. Rahmat. Keling. Vodiydan, Namangandan Jaloliddin ukamiz. Ham usta, ham basketbolchi. Bir hafta treningga kirdi, topu açış boyunca çempionatlarda faol qatnashmay. Oxirgi imkoniyat, uchinchi imkoniyat. Qarsi eshitilmayapti. Demak, xo'sh, xo'sh, xo'sh. Omad shouni hech kim yutkazmaydi. Mana ko'rdinglar, 90 million. Qani, vodiydan kelganlarni chaqiramiz. We'll be right back.
taklif qilamiz. 90 milyon pul yutug'i yo'lagini topshiramiz. Gapirsinlar. Salomlarim butun Mingbuloq ahliga, bizni ko'rib turgan qarindosh urug'larga, hammasi yalangalik salom. Sinfdosh do'stlarimga, kelgan hamkasabalarimga, zamondosh avtoservisdagi ustaxonalarga, hammasiga yalangalik salom yo'llayman. Mana va'da qilingan 90 million pul yutug'i G Plus'dan va Jesco'dan, LC'dan sovg'alar. Sog' bo'ling. Sizlar vaqtinchalik xarlashamiz. Agar 2-3likda g'olib topilmasa, dastur oxirida sizni mana bu maydonga maxsus chempionatga taklif qilamiz. Katta rahmat. Salomat bo'ling. Omad. Salomat bo'ling. Rahmat. Qarsangizlar kuzatib qo'yamiz. Azizlar, mana o'zingiz guvohi bo'ldingiz. 1-3likdagi 3 yil ishtirokchimizni hammalariga 90 million pul yutug'i nasib etdi. Kayfiyat tushirmaymiz. Oldinda keyingi uchlik 270 million pul yutug'i keyingi uchlikka qo'yiladi. Agar g'olib topilmasa, dastur so'ngida maxsus chempionat o'tkazamiz va kimgadir baribir bugun 270 million pul yutug'i nasib etadi va ulardagi yutuq barabanda qoladi. Ya'ni 90 million pul yutug'i bo'lsa, agar 90 million plus tilla bo'lsa, u yutuq barabanda qoladi. Biz g'olibimizga faqat 270 million pul yutug'ini topshiramiz. SMS jo'natishda davom eting. Sababi 1 yanvardan 29 yanvarga qadar biz aksiya e'lon qilganmiz. 400 tadan ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlar orasida yagona bitta g'olib aniqlanadi random dastur orqali va biz bu g'olibga Tracker avtomobilini topshiramiz. Shaxsan o'zim borib, xonadoningizga Trekkerni olib borib topshiraman. Birinchi uchlikdagi hamma g'oliblarimizni chin dildan tabriklaymiz. Sizlar bilan birozdan so'ng yana Meni yurtim telekanalida ko'rishamiz. Oldinda qisqacha tez o'tib ketadigan reklama. Omad shou teleoyini Meni yurtim telekanalida 217-chi ko'rsatuv va biz davom etamiz azizlar. Keyingi o'yin ishtirokchilarini sahnaga taklif qilishdan oldin yana bir bor homiylar haqida ma'lumot e'lon qilamiz. Ko'rsatuv bosh homiysi LC savdo belgisi. Olqishlaringiz. Demak, LC savdo belgisi ostida ishlab chiqarilgan mahsulotlar. LC qurtlari, LC pistalari, LC shirinliklari, LC qand avlod mahsulotlari, LC kirish kukunlari, LC tish yuvish vositalari, LC soqol olish ustaralari, LC sovunlari, LC saqichlari, LC sharbatlari, LC choylari, LC suxariklari va LC qahvalari. Hop, Jesco savdo belgisi mahsulotlari bilan tanishtiramiz. Jesco sharbatlari, Jesco mineral gazlangan gazsiz energiya ta'mli ichimlik Jesco'dan, Jesco tez tayyorlanadigan lapshalari, Jesco pechenyelari, vaflilari, Jesco shokoladlari, Jesco qand avlod mahsulotlari, Jesco makaron mahsulotlari. Jesco savdo belgisi mahsulotlarida ham bittadan ikkitadan stiker bor. Bizda yana homiy Nasad va Ziplus savdo belgisi ostida ishlab chiqarilgan juda ham bir sifatli bo'lgan meva va nektarlar. Xonadoningizda yaxshi kunlar, tug'ilgan kun, to'y tantana Nasad va Ziplus meva va nektarlardan tatib ko'ring, faqat foyda. Omad shou teleoyinida aksiya e'lon qilingan yangi yildagi yangi aksiyamiz 1 yanvardan 29 yanvarga qadar bir oylik oraliq mobaynida 400 tadan ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlarimiz orasida random dastur orqali bitta g'olib aniqlanadi va biz bu g'olibimizga Tracker avtomobili topshiramiz. Tracker avtomobilini kamina Botirxon Imomxo'jayev o'zim xonadoningizga olib borib tantanali tarzda topshiraman. Endi esa katta mamnuniyat ila keyingi ishtirokchilarni sahnaga taklif qilsak bo'ladi. Ikkinchi uchlik birinchi ishtirokchi
Akmal Rahimov, Namangan, To'raqo'rg'on. Marhamat. Assalomu alaykum. Bugun To'raqo'rg'ondan mana ikkinchi ishtirokchi. Gapiring o'z haqingizda. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidan Rahimov Akmaljonman. Kasbingiz nima? Kasbim musiqachiman. Musiqachiman. Musiqada dars beraman. Dars beraman. O'qituvchisiz qaysi? Saksofon yo'nalish bo'yicha. Papa, papa. Obkemanizmi saksofonni? Voy. A obkemizmi bir birga saksofonni bir kuyla chalmasmidu? Mana musiqachi sozanda musiqa o'qituvchisiga omad kulib oqdi chin dildan tabriklaymiz. Anchadan beri muxlismisiz? Ancha bir 3 yildan beri. 3 yildan beri. Yaxshi, keling. Bosing. Mana. Xo'p, diqqatimizni monitorga qaratamiz. Omad show teleoyinining keyingi ko'rsatuviga keladigan o'yin ishtirokchisi aniqlanadi. Nechchi? 91 lik kodi bilan 858 94 42. 91 kodi bilan 858 94 42. Tanimaymiz. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Pakapakmi? Ha, Batirxon aka, yaxshimisiz? Rahmat, Xorazmmi? Xorazm, Urganchdan. Urganch, ana Xorazm. Xo'p. İsminiz nav isminiz? İsmim Akina ve Keramet. Urganchdan, Xorazmdan men. Sizga omad kulib oqdi. Kelasi hafta ko'rishamiz. Xo'p. Mayli, mayli, mayli. Mana bu qarsaklar sizga. Rahmat, rahmat. Salomat bo'ling. Ana Xorazmdan o'yin ishtirokchisi aniqlandi. Juda ham xursandmiz. Kimlar keldi siz bilan birga? Oilaviy keldik, hammamiz keldik. Ana bu yerda. Xo'p. Assalomu alaykum. Hojonam kelibdi meni ko'rishga. Hojona yaxshi keldingizmi? Alaykum assalom. Yaxshimisiz? Ha, xudo. Yaxshi yuribsizmi? Katta qiz bo'lasizmi? Nimalar bu ovora bu menga meva-chevalar ko'tarib keldingizmi? Limonchonlardan, Botirxon. Aynan, o'zingiz bog'ingizdan. Ha. Bu kishi kim, musiqachi? Nevara. Nechinchisi? Birinchi nevara. Katta nevarangiz. Nechta farzand onam? O'zimda 6 ta. 6 ta farzand. Navara nechta? 20 ta. 20 ta bor yo'qi. Avara? Yo'q. Xudo xolasi. Chavara tomdan itarvari hamma varvaralarni ko'ring. Yaxshimi navaringiz? Mana sizning duolaringiz bilan shu yerga kelibdilar. Nima tilingiz onam? Xudoni bergani. Xudo xolasi. Bugun pul qo'yilgan. 90 milliondan 3 tasi bor. Xudo xolasi bugun mana yaxshi yutqini nasib qilsin. Qo'ttorog'i bilan ketinglar. Bo'ladimi? Bu musiqa mana endi o'z yo'liga, saksofon, tali klavish, basketboldan qanaqa? Uydan qilgan repetitsiya bo'ldimi? Repetitsiya maktabdachi? Maktabda u. Bo'lgan. Mabodo omad kulib boqsa, iblis. Bo'ldi. Kuzatib qo'yamiz. Navbatdagi ishtirokchimiz, ikkinchi uchlik. İkinci iştirakçı, bu iştirakçımız 50 liradan köp esimiz yönetken yurdaşlarımız orasında anıqlengen omadli vatandaşımız. Bobo Murat Madiyarov, Toshkent, Begabot, Marhamat. Assalomu alaykum, xormi yaxshi misiz? Mana Begabotdan ham kelarkan, nuqul Begabotga to'yga borsam, Begabotlilar qachon chiqadi? Begabot qachon keladi? Zafar qachon keladi? Mana, mana. Qarsinglar. Xo'p, gapir endi. Toshkent viloyati Begobod tumani Qichqishloqdan keldim. Aha. Muxlis. Anchadan beri. 2 yildan beri muxlisman. Kim o'rniga chiqyapsiz? Shuni ham ayting. Ayolim o'rniga chiqdi. Yangam o'rniga chiqyapsiz. Nimaga? Em bolasi ko'rmayapti. Ha. Basketbol to'pini o'rniga bolani otib yuborishi mumkin-ni? Ha. Bolaga qarasin. Nima dedilar? Rozilik bildirdilar. Er-xotin kelishib, sizga butun nima deydi? Ishonchni topshirdik. Topshirdim. Ha, yutuqdan muammo bo'lmaydi. Yo'q, yo'q. Haligi taqsimlash bo'yicha. Yangam qanilar? Shu yerdamilar? Bo'ldi, saltirib gaplashamiz. Qarsigilar, g'olibimiz tabriklaymiz. Keling.
Keyingi ko'rsatuvga keladigan o'yin ishtirokchisini birga aniqlaymiz. Marhamat, bosing. Bu ishtirokchimiz ham hafta mobaylida 50 tadan ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlar orasida aniqlanadi. Demak, diqqatimizni yana monitorga qaratamiz. Xo'sh. 97 kodi bilan 356 65 05. Abonent hozir javob bera olmaydi. Afsus, bog'lana olmadik. 97 kodi bilan 356 65 05 abonentini chin dildan tabriklaymiz. Kimlar keldi Begobotdan siz bilan? Onam, opcham, akam, qaynatam, qaynonam. Bitta qarsaylik bo'lsin Begobotdan kelgan mehmonlar. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Ona ginam yaxshi keldingizmi? Qiynalmay. Rahmat. Bu yerga chiqishda o'zi ham katta baxt. Oldi qatorda konsertda o'tirganda o'tirishingizni qarang. Hammani omadini bersin Allohim. Sog' bo'ling. Keliningiz chiqish kerakmidi? Nevaram ko'nmayapti demaydi. Ha, kelinga ishonmay, o'va? Yo'q, mana o'tirib chiqsin dedim. Basket bo'ldi, kelin qovunishib qo'yishi mumkin-da, bo'g'ilchan chiqardingiz. Yo'q, yo'q, unda qilmas. Bolasi ko'nmayapti, mayli. Nechi o'g'lingiz bu? 3 o'g'il, 3 ta qizim bor. 3 o'g'il, 3 ta qiz, 6 ta farzand. Kenja o'g'lim. Kenja toy. Bo'riboyvachcha. 12 ta nevaram bor. 12 ta nevara. Bular kimlar? Bular qudam. Qizingizni o'tirishlarini. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz xafa bo'lmadingizmi? Qizingiz chiqishlar, qizingizning telefon raqamlari chiqibdi o'zi, to'g'rimi? Yo'q, qizim o'zing chiq. Yo'q, yo'q, yo'q. Mana shu yering bilan rozi o'zlari. Qo'sha qaragin deb, tinch o'tirsang bo'ldi deb, bizani o'zbekchilik shu. Shu. Yaxshi. Nechta farzand yangi? 2 ta qiz, 1 ta o'g'il, 3 ta farzand. Doxonasi. Cholingiz bilan kelishib olsa. Qanchaga qancha? 70ga 30mi, 60ga 40mi, 50ga 50mi? Hammaga qiziqdi, to'g'rimi? Gapiring. Ha? Nima deysiz? Ha, teng. Pacha. Toza. Teng yashasin yekinlar Alloh ham topkanlar o'rtada hamisha. Topkaninglar o'zingizga buyursin. O'zingiz kimga havas qilib, niyat qilib bersanglar. Ha. Omadini bersin. Ro'yxat qilmadinglarmi hali? Balkim 3 90 milyon yani 270 milyon ham tushishi mumkin. Shu. Hamma narsa bo'lishi mumkin. Bu endi omad. Omadini bersin Alloh ham. Kuyovimizda. Bu kuyovingiz yaxshi ko'rib ketganingizni qarang. Yaxshi ko'ramiz-da, 4-chi kuyov. 4-chi kuyovingiz bormi? Alloh sabr bersin. Doxonasi sizga ham omad ukam. Sog' bo'ling, kuzatib qo'yamiz. Dasturimizdagi so'nggi ishtirokchimiz, ya'ni oxirgi ishtirokchimiz ham hafta mobaynida 50 tadan ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlarimiz orasida aniqlangan. Yodgorbek Saparov, Qoraqalpog'iston, To'rtko'l. Marhamat. Assalomu alaykum. Aka, qalaysiz? Yaxshi. Yaxshi keldingizmi? Nima gap To'rtko'lda? Ob-havo yaxshimi? Yaxshi. Qorlar yo'qmi? Yo'q. Erib ketdimi? Erib. Qayerdan To'rtko'lda? Turkmanko'l mahallasida. Yashang. Kasbingiz nima? Dehqonchilik. Dehqonchilik. Va muxlissiz. Siz o'zingiz zo'rdingizga o'zingiz chiqyapsiz. To'g'rimi? Sizning telefon raqamingiz chiqqan va biz sizni taklif qildik. Nechta jo'natdingiz? 62 ta. 62 ta. Har hafta jo'natarmidingiz? Undan oldin ham jo'natgansiz. Undan oldin ham jo'natdim. Kasbingiz demak dehqon. Dehqonchilik. Hafta mobaynida 50 tadan ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlar orasida hozir aniqlanadi keyingi ishtirokchimiz. Marhamat. Bosing. Yana diqqatimizni monitorga qaratamiz. Bu safar kimga omad kulib boqar ekan? Ko'ramiz. 90 kodi bilan 251 53 67. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi. Tuzumisiz? Xudo shukr, kim bu? Raqamga qarang, raqam necha raqam? Necha raqam? 77. Kim raqami bu? Botir aka sizmi? Ha, botiringizmi? Qarsanglar. Endi tanidilar. Xo'p, keling tanishamiz, ismingiz? Alisher ismim.
Alisher? Ha. Qayerdan? Samarqanddan. Samarqand qayeri? Samarqand shahri Uzdan. Xo'p, nechta jo'natdingiz? Hafta 60-da. 60-da. Tabriklaymiz. Kelasi hafta Xudo xolisi kelasiz, xo'p? Xo'p, rahmat. Mana bu qarsaklar sizga. Rahmat. Xo'p. Samarqanddan o'yin ishtirokchisi aniqlandi. Juda ham xursandmiz. Kimni keldi siz bilan birga? Doim yengam xotinim, balam geldi. To'xtang, shoshmang. Nima deganim doim? Tog'a, tog'a deydi. Ha, tog'ingiz? Yangiz? Yengim. Ha? Xotinim. Ayolim. Assalomu alaykum. Sizlar ne? Birinchi qatorga joylashib oldinglar? Kim bo'lasizlar? Tog'asiman. Tog'a qachon paydo bo'ldi? Tog'a tug'ilmasidan oldin paydo bo'lganman. Ha, yo'g'i? Ha. Demak, omad shuni eshitib, bundan ham katta ikkita jiyanim bor. Ha. U kenjasida bu opamni. Xo'p, gapiring endi, qani bir. Endi bu kuyovni juda yaxshi ko'raman. Ham tog'asiman, ham qaynotasiman. I? Ham otasiman, Xudoga shukr. Ha, butun pulni urib ketadigan odam tayyor ekan-ku mana. Qizimni berganman, hamma narsam o'shaniki. Bular kimlar? Meni ayolimlar. Ha, demak, bu siz ayolingiz bo'lsa-da, yangi bo'lanlar va qaynona bo'lanlar va bolajonlarning sevimli buvijonisi bo'lanlar va yana omad shoni ishtirokchisi. Omadli ishtirokchisi. Ishtirokchisini qaynonasi. Bering. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Baxtli bo'ling. Kim? Siz. Rahmat. Nima bu? Yo'dam. Orolli kimi? Ha. Mana. Orol. Men anchadan beri Orolga ketmoqchi edim. Ha. Gapiravering. Chida mazali Orolga. Mana buni Orolga ketadi. Xotinim bor Orolxo. Nasiba tipdi. Bugunini yetirib beraganimiz Allohga ming shukr. Bu yodgorbeking odindan ham bilmadingizmi kattatdik bizda. Yodgor o'zingizni beshigini tebratib katta qildinglar, keyin qizingizni ham berdinglar. Qizimiz ham berdik. Uy joy ham berdinglar. Uy joy ham berdik. Bugun pul olib qo'yasizlar-da, xullas to'g'ri? Yo'q, pulim o'ziniki. O'zi qizimki. Baliqchi. Ha, o'zi qizingizniki. Ha, o'zi qizimizniki. Puli o'ziniki. Ana. Bu yerga kelish bizlarga katta omad, baxt. Qarang, demak, Yodgorbekni o'zingizlar katta qildinglar, beshigidan to o'qishgacha odam qilib, o'qitib, qizingizlarni berib, uy joy berib, hamma narsa shuniki. Shuniki. Bu? Bu hammasi qizingizniki. Avval qizimki. Hammaga nasib etmaydi u. Xudoyman. Ofarin onam. Yangam qanday? Assalomu alaykum. Hamma narsa sizniki ekan. Juda ham xursandmiz. Rahmat. Gapiring, cholingizni yomonli. Maqti. Dunyoda eng yaxshi odam. Ha. Nechta farzand? Ikkita o'g'il. Ikkita o'g'il. Yaxshi qizli bersin, yaxshi kelinlik bersin, Xudo xolisi. Bugun zo'r yutuqni nasib qilsin. Rahmat. O'zlarini telefonlardan jo'natganlar. Sizga ishonmadilarmi? Nima bo'ldi? Siz ham jo'natganmisiz? O'g'lim jo'natib turardi. Ha. Siz uncha ishonmagansiz. Qara. Men ishonmam, shu yerga kelib ishondim-da. Yo'lda kelguncha ham ishonganim yo'q. Nima istaysiz, gapiring cholingizga. Bu kishiga eng birinchi navbatda sog'lik. Qolgani Allohdan. Xudodan. Bugun zo'r yutuqni nasib qilsin. Rahmat. Duo qilib turinglar. Xo'p. Sizlar qo'shiqlar baxtli bo'linglar. Rahmat. Ha, o'zi ham rosa qopqonga tushgan ekansiz. Hech qanaqasiga qutulolmaysiz. Yo'da qaynatingiz, bu yo'da qaynanangiz, bu yo'da yangam. Ha? Zanjirband qilib tashlash kerak endi-ya. Men ham xuddi shu ahvoldaman, aka. Yashang. Omad shou teli o'yini meni yurtim teli kanalida 217-chi ko'rsatuv, 2-chi uchlik. Azizlar, demak, uchinchi ishtirokchimiz sahnada. Ular orasida hozir biz eng ko'p hafta mobaynida SMS jo'natgan yurtdoshimizni aniqlaymiz. Diqqatimizni monitorga qaratamiz. Demak, bu kim? Qaysi ishtirokchi? Marhamat. Vau, ikkinchi ishtirokchi. 5487. Voy, u chiqib kelishdan qani. Sardor Mamadaliyev. Demak,
Begibot'tan Bobomurod Madiyorov en ko'p hafta mobaynida SMS jo'natgan ishtirokchimiz. Hozir o'yinga nuqta qo'ysangiz bo'ladi. 270 millionni olib ketsangiz bo'ladi. İmkoniyat beramiz. Maydonga taklif qilamiz. Top beramiz. 3 ta imkoniyat. İkkitasini top tushsa bo'ldi. Qani? Vah. Yo, o'zi ham bo'ylari cha baland, ha? Basketbolchilarga o'xshaydi-ku. Qani? Qara, bitta qo'lni chur-chorga etaman. Ko'rdingmi? Mana. Men uyda repetitsiya qilaman. Bobomurod, mana. Shotdamisan? Bo'ldi. Hammasi haqqoniy, hech qanaqa yolg'on yo'q. Hafta mobaynida eng ko'p ismini jo'natgan mana tan olindi, e'lon qildik. Top Begobodga hali hech kim 270 million yutmagan. Birinchisi bo'lishingiz mumkin. Tayyormi? Demak, birinchi imkoniyat, marhamat. Vay, sağal, sağal, yaxshi. İkinci imkoniyat. Marhamat. Va uchinchisi. Afsus omad kuni boqmadi. İkinci uchlik agar 270 million g'olib topilmasa, birozdan so'ng chempionat bo'ladi, bilasizmi? Maxsus chempionat orqali balki bu yerda omad kuni boqadi. Joy kuzatib turamiz. Xo'p, yigitlar kayfiyat tushirmaymiz. Bugun qanday yutuqlar sizlarni kutyapti? Demak, diqqatimizni barabanga qaratamiz. Barabanda ikkita yo'lagimizda 90 million plus quti yo'lagi. 5-ta yo'lagimizda 90 million plus tilla yo'lagi. 5 gramli. 32-ta yo'lagimizda 90 million pul yutug'i. Va bitta yo'lagimizda 270 million pul yutug'i. Tayyormi hamma? Akmaljon, marhamat, birinchi bo'lib baraban sizni aylantirasiz. Aylantiring. Birinchi imkoniyat, Begobodda nima gaplar? Shunday qilib kelin jo'natardingiz, siz olib kelardingiz. Nechta jo'natardingiz? Har xil 40-ta, 50-ta qatori. Sharoitga qarab. Yaxshi, mana birinchi imkoniyat, hozir ko'ramiz. Demak, birinchi imkoniyat va 90 million. Barabanlarni istiramiz, yo'linglar. Marhamat. Demek barabanda mana yo'lak chiqib ketdi. Marhamat. Ana. Yodgorbek Saparov. Qoraqalpog'iston 4 gol. Birinchi imkoniyat. Siz nimani jo'natardingiz? Qaysi mahsulotlar? Eshli kofelardan jo'natardim. Nechta? Hadi kinora bitta, 30 ta, bitta, 10 ta. Ko'ramiz. Demak, birinchi imkoniyatingizga 90 million plus tilla. 5 gram. İşte oyuna kere. Oyun, oyun. Ha, devam etemiz. Devam etemiz. Zuhrahan, keli. Yöle alıştırıladı. Barabandan 90 million plus 5 gramlı tilla yöleği olup taşlanadı. Yodgorbek, mehr beras. Bir saksofonchi ukam bor vodiydan. Qani bir aylantiringchi. Akmal Rahimov, Namangan, To'raqo'rg'on. Birinchi imkoniyat. Nimani jo'natardingiz? Disko vaflilardan, sharbatlardan. Siz ham anchadan beri muxlis? Ancha, 3 yildan beri. Xo'sh. 270 milliondan o'tib ketdi. Birinchi imkoniyat 90 million. Barabanni yo'lagini alishtiramiz. Nash Sad savdo belgisidan 90 million. Davom etamiz. Ana endi barabanni Akmaljon aylantiradilar. Marhamat. Bobomurod Madiyorov, Begobodlik yurtdoshimizning ikkinchi imkoniyatlari, ha? Xudo xolasi. U qanaqa bir xotin kelishdingiz?
Uzlar çıksa bulmaz mıydı? Ya siz çıkarın dedi. Aha. Mali dedim ya. Aha. Koptuğunu bana konuşurduyuz o. Hayır, nasıl bir yanı bulamadım. Nasıl bir yanı? Yakşı! İkinci imkaniyat! Yakınlaşı yaptı! Vay, vurdu onu! LC savdo belgisinden 90 milyon! Az bir de kaldı ya. Taklamız. Oyun devam etten. Zuhra Kankeli. Biraz küçü etmedi de. LC savdo belgisinden 90 milyon. Barabanda kalı 270 milyon bor. Hamanın niyeti şu ozi. Şimdi YouTube'a gönden ki kotorogu barabalık gerek yok. Tayyor musunuz? Marhamat. Qoraqalpog'iston Respublikası, Yodgorbek Saparov, To'rtko'l, 2-chi imkoniyat. Nechta bo'ldi bolachaqa? 2-ta xudoga shukr. 2-ta o'g'il. 2-ta o'g'il. Xudo xolisi. Xo'p, ko'ramiz, demak. Xo'sh! Xo'sh! 200 270 milyon! Gelin. Omad shou sel o'ynadi bugungi dasturimizda 270 million pul yutug'i o'z egasini topdi. Qarsaklaringiz mana. Sahnaga Zuhraxonni taklif qilamiz. Ko'rsatuv bosh homiysi LC va Jesco'dan 270 million. O'rtoqlar bu kichkina pul emas. 270 million. Ya qoyla, ofari mana. Mana 270 million g'olib topildi. Dastur oxirida basketbol bo'yicha maxsus chempionat o'tkazilmaydi. Sababi g'olib topildi. Tabriklaymiz. Xursandmisiz? Xursandman. Ana endi pul yutug'ini Zuhraxon olib chiqadilar. Olqishlaringiz. Omad shou sel o'ynida 270 million. Marhamat. Ha, sovg'alar ham bor. Xo'p, qani endi gapiring. Salom, tabrik, niyatlar. Evvelen birincilerden üyde ok yoldular oturgan enem bilen apama salam aytamız. Tüm Özbekistan halkıya salam. Ama şu rast egen telefonu rast meden rast hakiki oyun egen. Hala. Ha biz herhalde Kuda da güverdik yine çıktı nasip kıldı. Mane vakt kildi kildile 270 milyon plütonu kolye kırttıla. Tebriklerimiz. Sıplak anlaşamız. Mübarek olsun. Barabanda aylatıp çıkıp yeteriz. Baxt dilimiz. Ana. Qarsagingizni kuzatib qo'yamiz. Sog' bo'ling. Akshimal Rahimov Namangan To'raqo'rg'on 270 million ketdi. Endi bor sovg'alar. 90 million plus tilla bor,
90 milyon plus kutu var. Hoş. Yine 90 milyon. Ha? Uyun dometre. Dometre. Zuhrakhan keli. 90 milyon pul turu yana bitti kopaydı bizde. Azizler devam edemez oyunumuz iştirakçılarının son imkaniyatları. Doğru mu? Ahırgisi. Sizde hem üçüncü imkaniyat, sizde hem. Merhaba. Akbelci, aylantırı. Baba Murat Madziyarov, Toshkent, Begemot keli. Şimdi kuranız şimdi bir ağın değil mi bu siz şu? Bugün siz Begemot'ki kanda yutukulan kitleriz. Hazır ilan kılamız. Demek hoş, yapamaz. 90 milyon. Buyurun. Satu homisi naş sat savdo belgisidan 90 milyon 90 milyon ham kichkina pul emas o'rtoqlar bu pulga ham katta avtomobillar xarid qilsangiz bo'ladi bemalol yangi avtomobil sotib olsangiz bo'ladi qarsanglar gapiring avvalambor uyda o'tirib turgan dadamga rahmat salom yo'llayman salom hamma qishlog'imga salom yo'llayman mahalladoshlarimga avangarddan olim akamga salomni yo'llayman. Shomurat o'rtoq, mana o'rtoq. 90 million. 90 million muborak bo'lsin. Narsad va homimiz Jeskodan sovg'alar. Baravan aylantiras. Buyursin. Rahmat. Sog' bo'ling. Aylantiring yaxshilab. Mana Namangandan, To'raqo'rg'ondan, musiqa o'qituvchisi, sozanda, xonanda, ha, deshing. Qarsagingizlar oxirgi imkoniyat. Demak, bugun siz ham vodiyga 90 million pul yutuq bilan ketasiz. Tabriklayman. Keling. Keling Zuhrakhon, nash sat savdo belgisidan 90 million. Ana. Gapiring yana endi butun bir yuradigan sozandalar, xonandalar, sastlar. Uydagi kela olmagan singlimga salom yo'llayman. Namangan ahliga, To'raqo'rg'on tumanidagi 9 sonli musiqa maktab direktori Sobirjon akaga va o'qituvchilarga, muzikantlarga, Olmaz guruhi, Sozanda guruhiga salomlar bo'lsin. 90 million pul yutug'i. Marhamat. Va homiladan sovg'a. Rahmat.
LC savdo belgisi va nasat. Salomat bo'ling. Muborak bo'lsin. Buyursin. Sog' bo'ling. Rahmat. Mana shunday gaplar raislar o'zingiz guvohi bo'ldingiz. Bugungi dasturimizda 2-3likdagi ishtirokchimizga, ya'ni Qoraqalpog'istondan, To'rtko'ldan tashrif buyurgan Yodgorbek akamizga 270 million pul yutug'i nasib etdi. Qolgan yurtdoshlarimizning hammalariga 90 million pul yutug'i nasib etdi. Hamma g'oliblarni chin dildan tabriklaymiz. G'olibligi faqat havas qilinglar. Xudo xolisa keng ko'rsatuvda sizlar bilan didor ko'rish hammamizga nasib etsin. Aksiya e'lon qilganmiz yanvar oyi uchun maxsus aksiya. 1-yanvardan 29-yanvarga qadar bir oylik oraliqda 400 dan ko'p SMS jo'natgan yurtdoshlarimiz orasida bitta yagona g'olib aniqlanadi va biz bu g'olibimizga Tracker avtomobili topshiramiz. Tracker avtomobilini o'zim borib tantanali tarzda topshiraman. Oldinda 90 million pul yutuqlari va 270 million pul yutug'ini topshirish marosimini o'tkazib yubormang. Biz barcha g'oliblarni chin dildan tabriklaymiz. Sizlar bilan ro'parasi bir haftaga qadar xayrlashaman. O'shoshiga tinchlik, xotirjamlikda, bag'ri butunlikda meni yurtim telekanalidan yana yorug' yuz bilan ko'rishguncha omon bo'ling.